Assalomu alaykum. Sementalchi bola Instagram kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Akalar, sizlarga bugun bitta buqani gulini topib qo'ydim. Mana zotga ko'rishlaring mumkin. Farg'ona viloyati Beshariq tumani Xapalak degan joyida Izzat akamni qo'lalarida. Izzat aka, molni yoshi qanaqa? Yoshi 2 yoshlar bor. 2 yoshlar atrofi. Zotga yaraveradi. Zotga 100%. Bo'ylari orqasi 1.5 ham, orqasi 1.5 ham chiqib qoladi. 1.45 ga 1.5 o'rtasi. Shu oldin aytganimizdek, yem mahal bo'lib qolishi uchun bezovta bo'lib Baqiryapti. baqiryapti. Narx navolarini nechi pul dedingiz, aka? 49 million. Vodiy bo'ylab доставка si bor, yetkazib beramiz. Yerlar Sunnati yiganda. bor. Yerlar deyishganda Savdo qilishaversin, xayri bor. 1 million o'tkazib 49 millionga. Ko'ringlar aka, 49 millionga yetkazib olib borib beramiz vodiy bo'ylab. Hamma yo'q joyda ideal. Bironta nuqsoni yo'q, mini yo'q. Qoni ham 100 ga 100 toza semental. To'liq video Sementalchi bola YouTube kanalida bo'ladi. Ha, stakan tuyoq, hamma joyi deganiga oq tumshuq. Ha. Oq kiprak, toza semental zot. Ko'ringlar, telefon qilinglar. Yana kelishtirib, yana sunnatiga o'tib beramiz. Zot bob. Ay, turvingdan aka.